dünyada neki g'am boridan totgan, tashvishlar zarbidan yelkasi qotgan, necha bir tonglari uyqusiz o'tgan. Ey Tangrim, 5 kunlik yorug' dunyoda onamning umrini qilgan ziyoda. Anqiydi onamdan mehrning izi, zarra ham topilmas qahrning izi. Ro'yobga chiqsin-da onamning orzusi, onamning orzusini yoyib ro'yoga. Onamning umrini qilgan ziyoda, chehrasi xush onam ko'ngli yarimta, onamning yuragi bo'lingan nimta. Farzandlar rohatin ko'rsin albatta, rohatda yursin mayli piyoda. Onamning umrini qilgan ziyoda, volidam oldida qarzlarim katta, bu qarzni uzib bo'lmas albatta. Rizolar qilolsam borki fursatda, onamning boridan boshim samoda. Onamning umrini qilgan ziyoda, oq suti oldida neki xizmatga. Boshimga ko'tarib hajga borsam ham, ulug' payg'ambarlar siylagan odam, istagim bu azim ko'hna dunyoda. Onamning umrini qilgan ziyoda.